O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Yulduz Usmonovani sudga berdi. Albatta, hozir video davomida to'liq ma'lumotlarni, isbotlarni ko'rib bilib olasizlar. Aziz yurtdoshlar, ushbu muborak oyda sizlardan atiga ushbu video uchun bir dona like so'rab qolaman. Agar kimda-kim like bosgan bo'lsa, Alloh rozi bo'lsin. Qilgan ehsonini Allohim qabul qilsin deb qolaman. Ushbu kanallar uchun 7/24 soat ochiq. Xohlasanglar kommentariyaga fikr yozinglar. Xohlasanglar obuna bo'linglar. Bu meni shaxsiy iltimosim. Demak, videoni boshlaymiz. Aziz vatandoshlar, Yulduz Usmonova Zo'r TV'ga 2020-yil qaysi tur bir ko'rsatuvda Qoraqalpog'iston o'zbeklarini dehqoni, cho'poni degani uchun Qoraqalpog'iston jurnalistlari qaysi tur bir gazetani muxbirlari Yulduz Usmonovani sudga bergan 140-modda bilan, ya'ni shikoyat qilish, haqorat qilish bilan sudga da'vo arizasi topshirilgan. Lekin sud muddati hali aniq emas. Xudo xolasa shukurlarda aniq bo'lishi mumkin. Albatta, to'liq ma'lumotni muxbirimizdan eshitasiz. Marhamat. Qo'shiqchi Yulduz Usmonova ustidan sudga da'vo arizasi kiritildi. Nukus shahrida Qoraqalpoq tilida chiqadigan El xizmatinda gazetasi bosh muharriri Sultonbek Ziyoyev va shu nashrning huquqshunosi Davron Tojimurodov O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Yulduz Usmonovani sudga berdi. Ozodlik tanishgan da'vo arizasida Yulduz Usmonovani 2020-yil Zo'r TV kanalining siz bilan degan ko'rsatuvida Qoraqalpoqlar O'zbekning cho'poni ichidagi xalq degani yuzasidan uzr talab qilingan. Bu haqda Ozodlikka ma'lum qilgan gazeta huquqshunosi Davron Tojimurodovga ko'ra, Yulduz Usmonovaning Qoraqalpoq xalqidan uzr so'rash talab qilingan. Da'vo arizasini joriy oy boshida fuqarolik ishlari bo'yicha Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumanlararo sudi qabul qilib olgan. Sud kotibasi Ozodlikka bu ariza qabul qilingani, ammo sud qachon bo'lishi noaniqligini bildirdi. Kotibaga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 140-moddasi haqorat qilish, ya'ni haqorat qilish shaxsning sha'ni va qadr-qimmati beodoblik bilan qasddan tahqirlash bo'yicha malakalangan da'vo arizasi belgilangan tartibda qabul qilib olingan. El xizmatinda gazetasi bosh muharriri Sultonbek Ziyoyev Ozodlik bilan suhbatda bu arizani sudga topshirishning o'ziga 5 oy ketganligini bildirdi. Qoraqalpog'imsan, seni majnun bo'lib suyarman. Internetning Qoraqalpoq segmentida turli mem va norozi chiqishlarga sabab bo'lgan Yulduz Usmonovaning gapi haqida Zo'r TV kanalida ishlaydigan, ammo vazifasi matbuotga gapirish vakolati bo'lmagan texnik xodim Ozodlikka so'zlab berdi. Qishda siz bilan degan ko'rsatuvda Yulduz Usmonova qatnashdi. Ssenariy bo'yicha boshlovchi 2 og'iz gapirib, Usmonovaning qo'shig'iga navbat berishi kerak edi. Shundan keyin Usmonova patfonogramma Qoraqalpog'imsan, seni majnun bo'lib suyarmiz degan qo'shiqni kuylashi kerak, ammo atsibatina bo'lib Usmonovaning va o'zi qo'shiqqa podvodka sifatida bir narsalar dedi. Biz ahamiyat ham bermadik, chunki qo'shiqda Qoraqalpoqlar ulug'langan edi. Keyin bilsak, Qoraqalpoqlar O'zbekning cho'poni ichida degan joylari odamlarga ma'lum kepti. O'ylaymanki, ushbu masala chiroyli, ravon, qonuniy hal bo'ladi. Albatta, bu yerda Yulduz Usmonova noto'g'ri ham gapirmagan. Nima bo'lganda ham bu qonun oldida albatta aniqlanadi. Sizlar bilan men muxbir Muhammad Jamadiy bo'ldi. Kelgusi videolar orqali ko'rishguncha xayr deb qolaman. Like, comment uchun kattakon rahmat.